Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Xudo xohlasa, bugun bir qator do'konimizni обзор etib, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Videolarimiz sizlarga yoqib, foydali bo'lib turgan bo'lsa, bir layklarni bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringizlar. Hammangizni hurmat etaman, hammangizni yaxshi ko'raman. Adresimizni ko'rsatamiz. Adresimiz yana Al Xorazmiy Shoh ko'cha. Bu yon tarafimizda O'zbekiston gостиницасы, bu yon tarafimizda Surjumed klinika, bu yon tarafda Uzmed, bu yon tarafda O'zbek Invest sug'urta bo'ladi. Shuni to'g'risini yana Fabrичный mebel deb yozilgan do'konimiz. Qanasa ketdik. Xudo xohlasa, sizlarga yoqadigan zo'r narsalarimiz keldi, toza narsalarimiz yana. Do'konimizni fasad qismi ham o'zgardi. Hurmatli obunachilarimiz, yana toza panel komnatamiz keldi. Ko'rishingiz mumkin. Aziya цвет da ishlangan. Мощный etib ishlangan. Размер ine kelsak, bininasi 360, balandligi 237. Ichi ham zo'r etib, аккуратно etib ishlangan. Eshiklar ham yana доводчик mexanizm, magnitlar ham bor. Xohlasangiz, oppoq цвет ham bor yana. Bu panel komodimiz yana 100% крашен etib ishlangan. Narxına kelsak, 12 800 ming so'm yozilgan. Agar naqd bo'lsa, Xudo xohlasa, qaytib kelishtirib beramiz. Jurnalist stollarimiz 1 million 800 dan. Keyin bu panel komodimiz yana размер i 4 21 bir sanada turgan holatda. Narxi 12,5. Подставка lar ham uzatib ishlangan. И toza divan kreslomiz keldi. Ya divani размер i ham katta etib ishlangan. Divanimizni o'zi 2,5 metr etib ishlangan. Ichida yotsangiz ham oyoq chiqqanmaydi, ham mexanizmlari bor. Yana kengayadi yana. Oyoqlar ham ko'rishingiz mumkin, yong'oq taraxtidan ishlangan. Bu yon tarafida ikki kreslo ham bor. O'tirganda dam olasizlar, odamni charchatmaydi. Narxi 13 million so'm. Ikki xil расцветка si bor do'konimizda. И penal komodimiz yana mini variantlari ham bor. Размер i 360, balandligi 240. Bu yoqda молочный ham bor. Bu yoqda bunning цвет lar ham bor. Toza rangi. И shunga tushadigan ham bor, yana ko'rishingiz mumkin. Sifatlarına e'tibor berasizlar, obunachilarimiz. Arka taraflari ham buni o'zini materialidan zo'r, мощный etib ishlangan. Materiallar ham boshqacha material. Qimmat, yaxshi materialdan ishlangan. Oyoqlar ham yog'ochdan ishlangan 100%. Penal komodlarimiz yine. Buning variantlar ham bor. Buning серый цвет ham bor. Aziya цвет ham yana подставка si baland etib ishlangani kerak desangiz, mini ham bor. И mini ham bor. Размер i 360 235. Narxi yana 8 million 500 ming so'm. Buni narxi. Ishlarni ko'rishingiz mumkin yana. Ayna qo'yilgan, и bu narsani qo'yilgan. Bu 8,5 variantda. Shunday deb ishlangan. Dillar ochiq etib ishlangan buniki. Bu yandan bu penal komodimiz yana. Razmeri 391 bir sanada turgan holatda спальный komplektlarimiz ham bor. Bu 12 million 500 ming so'm спальный komplekt, komplekt matrasi bilan birga. И детский komplektimiz ham bor bu yerda. 7,5 million. Bir dona qoldi. Matraslari bilan birga. Keyin детский kiyimlarimiz ham bor. Детский kiyim ham akkallik. Оптом narxlarda beramiz. Chester уголок imiz. Originali bo'ladi bu. 3 bo'lak bo'ladi. Material lamina. Zo'r. Угол ham 90 gradusda deb ishlangan. Oyoqlar ham yog'ochdan. Narxi 9 million 500 ming so'm. 2 dona tabletkasi ichida. Toza geldi bu уголок imiz. Materiali teddy materialdan ishlangan. Oyoqlari shpondan ishlangan. Takalari ham qo'yiladi. Orqa taraflaridan bir kuzatib bering sizlarga. Чисто заводской narsa, экспортный variant. Narxi 13,5 million. Keyin bu уголок imiz yana shohona, originali bo'ladi bu. Obunachilarimiz, bu taxtadan ishlangan emas, quyma variantda ishlangan, qimmat variantda. Shuni ham e'tibor bering, yana aqshlarni ko'rishingiz mumkin. Plastmassa emas bu, quyma bu. Yopishtirilgan emas, quyma variant. Bulam. Razmeri 3,5 2,5, narxi 13,5. Jurnalist stol 1 million 500 ming so'm. Agar naqd bo'lsa, hammasini qaytib chiroyli narxlarda qilib beramiz, xudo xohlasa. Keyin bu ham tarafda спальный komplektimiz zo'r скидка da turibdi. Bir dona qoldi bundan ham. Model Elif 16 million 500 ming so'm. Naqd bo'lsa qaytib beramiz. Teylar ham laminatda joylashgan. Keyin bu yerda boshqa modelimiz yana. Ko'rishingiz mumkin. Shkafi, spalnisi, tumbasi, 2 dona tumbuchkasi, bu yerda turmasi bor yana. Turmasida bu yerda sensor ham bor. Yonib o'chadi. Kursisi bor ichida, kursilar ham ochiladi. Чисто заводской narsa. Bu yerda chester ham bor ichida. Mexanizmlar hammasi davchik bo'ladi. Narxi qimmat emas. 13 million 500 ming so'm. Agar naqd bo'lsa, buni ham qaytib kelishtirib beramiz. Hurmatli obunachilarimiz, yana keyingi penal komodimiz ko'rishingiz mumkin. Yangi dizaynda, yangi rangda ishlangan. Razmeri bir-birisine deb turgan holatda 360 bo'ladi. Balandligi 235. 100% krasheniya deb ishlangan bo'ladi. Ichida mana shisha polkalaridan 1, 2, 3 dona shisha polkasi bo'ladi. Mexanizmlari hamma yerda davchik bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Sifatlarini e'tibor berasizlar. Kraskalar, laklar ajoyib etib bo'lgan. Ichlaridan ham e'tibor beringlar. O'ta мощный etib, zo'r etib ishlangan. Pastlab kelsam, eshik etib ishlangan, ko'rishingiz mumkin. Oyoqlar ham indefdan chiqqan ya. Durg'oqdan akkuratniy turadi, irg'anmay. Bu penal komodimizning narxina keladigan bo'lsak, 13 million 500 ming so'm. Agar naqd bo'lsa, qaytib kelishtirib beramiz. Keyin shu penal komodimizni oppoq rangi ham bor. Narxi bir xil, razmeri ham bir xil. Keyin shu penal komodimizni mini rangi ham bor. Seri rang. Bu sal go'kroq suyutadi, bu seri. Keyin korичневый suyut ham bor, ko'rishingiz mumkin. Oyoqlarini ham e'tibor beringlar. Богатый turadi bu korичневый suyut ham. Narxi bir xil. Kraskalarni sepilishiga e'tibor bering obunachilarimiz. Yoldirab tutdi, novrab tutdi bu. Bu penal komodimizni oyoqi mini variant ham bor и bu yerda yana hozirda plastmassa oyoq variant ham bor. Keyin bu penal komodimiz ham bor. Razmeri 380, podstavkalar ham baland etib ishlangan. Narxi 13,5 ming ekan. Bu ham sifati zo'r etib ishlangan. Balkonimiz razmeri 3,5 2,5. Ugullari 90 gradus etib ishlangan, materiallar ham qimmat materiallardan, yaxshi materiallardan ishlangan. Narxi 9 500 000 so'm. 2 dona tumbasi и 2 dona tagasi bor ichida uvolokni o'zi. Lekin original varianti bu, ya'ni qo'lda ishlangan variant emas. O'tirganda ham horutmaydi, charchatmaydi odamni. Chester uvolokni ham originallari. Bular ham. Keyin arzonroq variant desangizlar, arzonroq variantlarimiz ham bor. Mana bu yerda tepada turibdi. Ulardan ham bor. Bu modelimiz ham bor. Keyin bu yana toza keldi. Mini modelimiz ham bor. Narxi 9,5, oyoqlar ham yong'oqdan ishlangan. Oldi tarafda. Bular 8,5dan 7,5. Bular 8,5. Materiallari o'ta diniq materialdan ishlangan, ko'rishingiz mumkin. Zo'r material. Yuvib, sirib ishlataverasizlar. Молочный variant ham bor. Stol stullarimiz bor. Yon tarafdan bugalqlarimiz bor. Variant ko'p. Bizning Telegram va Instagram kanallarimiz ham bor, hurmatli obunachilar. Do'konimizda yo'q narsalar ham yura qo'yib boramiz, zakazini oldirib beramiz. Zo'r narsalarimiz bor. Ular ham obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramdan Fabrichniy mebel desa chiqadi. Telegramdan ham Fabrichniy mebel deb yozsa chiqadi. Keyin hurmatli obunachilarimiz, bizlarda shuning katalogdan tanlab oldirib berish imkoniyatlarimiz ham bor. Do'konimizga kelsangizlar, o'tirib bemalol tanlashingiz uchun shart-sharoitlar bor. Har xil variantda bor. 8,5, 7 200 000, 7 400 000, 7 000 000, 3,5 milliondan boshlanadi spalniy komplektlarimiz. Har xil variantda bor. Bizlarning Telegram, Instagram kanallarimiz bor. Shunda yozsangizlar, ikkisi ham chiqadi. Shulardan eng so'nggi modeldagi spalniy komplekt bo'ladimi, stol, stul bo'ladimi, hammasidan bor. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Videolarimiz sizlarga yoqib turgan bo'lsa, bir layklarni bosib qo'yinglar и kommentariyada обязательно o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Hammangizni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar.